Assalomu alaykum, Fantasy Mebel kanali kuzatuvchilari. Mana shu akkaunt 10 ming nafarga yetgan hisobiga sizlarga hech qanaqa shartlarsiz, kimgadir obuna bo'lishlarsiz hadya berilmoqda. Qaranglar. Birinchi o'rin g'olibimizga mana shu 4 kishilik kompleks stol. Xohlasangiz oqini, xohlasangiz qorasini olib ketishingiz mumkin. Ikkinchi o'rin g'olibimizga mana shu xohlagan televizor подставка sizni uyingizni jihozlariga moslab qilib beriladi. Bu ham ikkinchi o'ringa bepul. Va uchinchi o'rin obunachimizga, qaranglar. Bu oyoq kiyim soladigan подставка. Xohlang qorasini, xohlang oqini, sizda tanlash imkoniyati bor. Yangi yasab bering menga desangiz, yasab ham berilaveradi, muammosi yo'q. Qaranglar, bularni yutib olish uchun kommentariyaga 5 ta do'stingiz belgilab, videoga like bosib qo'ysangiz bo'ldi. Hech kimga obuna bo'lish shart emas. Fantasy Mebel kanaliga obuna bo'lganlarni o'zi yetadi. Mana shu g'oliblarni 30-dekabr kuni jonli efirda aniqlaymiz va albatta 1-yanvar kuni 12 viloyatda qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar obunachilarimiz доставка qilib yetkazib beriladi. Videoga like bosib, yaqin insonlarga jo'natib qo'yinglar.